Illinois shtatining barcha mahallalarida duv-duv gap va mish-mishlarga qaraganda 15 yil oldin bu shtatga kelgan bizning vatandoshlarimiz shunday bir yirik kompaniyaga asos solishganki, u yerda 48 ta shtatdan barcha driverlar kelganda logistika bo'yicha barcha xizmatlar ko'rsatilarmish. Va bu kompaniyada 500 dan ortiq xodimlar va 700 dan ortiq traklar bor. Qolaversa ushbu kompaniyada shunaqa bir katta truck shop bor ekanki, bu truck shopni qoshida hattoki trucklar qabristoni ham bor ekan. Va bu kompaniyaning nomi UGL Holding. Qo'rqitvardi. Aytgancha, ushbu kompaniyaning vakilasi Go'zalxon mening yonimda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, UGL Holding haqidagi mishmishlar qanchalik to'g'ri? Hammasi 100% to'g'ri. Bugun videoda hamma proof va evidence'larni ko'rsatamiz. Dalillar deding, o'rgilay. Bugun videoda dalillarni ko'rsatamiz. Hurmatli do'stlar, ingliz tilida ajoyib maqol bor. A picture is worth a thousand words. Tarjimasi 100 marta eshitgandan ko'ra bir marotaba ko'rgan yaxshi. Xo'sh, qanchalik mana shu mishmishlar UGL Holding haqida to'g'ri? Ularning hammasini bugun sizlarga ushbu video orqali ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Va agarda uxlab qolmasangiz, ushbu videoni oxirida go'zal bu kompaniyadagi truck shopni Illinois shtatidagi barcha truck shoplardan asosiy farqli tomonini ko'rsatib beradi. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Ko'rib turganingiz, bu O'zbekistondagi ushbu kompaniyaning ofislari. Xo'sh, O'zbekistonning qaysi shaharlarida bu kompaniyaning ofislari bor? Bu savol bilan biz bosh hisobchi Munis Safarboyevga murojaat qilamiz. Otabek aka, bizda O'zbekistonda 5 ta shaharda ofislarimiz mavjud. Buxoro, Xorazm, Toshkent, Samarqand va Andijon viloyatlarida. U yerda 300 ga yaqin dispetcherlar, operatorlar, tracking sohasidagi xodimlar ishlaydi. Bu xodimlar juda ham katta tajriba va bilimga ega va shu bilan birga biz yangi kadrlarni tayyorlash sistemasini yo'lga qo'yganmiz. Qanaqa talablar bor yangi kadrlarga? Ingliz tilini yaxshi bilish kerak, stressga layoqatli bo'lish kerak va entuziazm, ya'ni qiziqish bilan ishga kelish kerak. Entuziazm bo'yicha Jon Rokfellerni yaxshi gap bo'lgan. Dunyo tarixidagi eng birinchi multimilliarder. U shunday degan: "Men o'z kompaniyamga tajribasi kamroq bo'lgan, lekin entuziazmga boy bo'lgan xodimlarni ishga olishga hamisha harakat qilaman." Hurmatli O'zbekistondagi yoshlarimiz, agarda sizda ham ushbu kompaniyaga qiziqishingiz paydo bo'lgan bo'lsa va bu kompaniyaga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida barcha telefon raqamlarini men yozib qoldiraman. Maftuna Tojiboyeva ushbu kompaniyada HR menejer. Hozirgi krizis paytda agar sizda bitta truck bo'ladimi yoki 20 ta truck bo'ladimi, biz UGL Holding kompaniyamizga owner operator sifatida qo'shilishingiz mumkin. Bizning kompaniyamiz 15 yildan oshiq tajribaga ega. Biz sizga kontrakt lane'lar, ya'ni taklif qila olamiz. $3 atrofida bo'lgan drive-in yoki power only yuklarini ham sizga taklif qilamiz. Undan tashqari, kompaniyamizda 24/7 servis xizmati bor. Buni ichiga fleet, maintenance, safety, ELD xizmatlari kiradi. Eng asosiysi, bizda agar traklaringizni olib keladigan bo'lsangiz, biz sizga recruiting qilib, driverlarni ham o'zimiz topib, trakingizga qo'yamiz. Agarda AQShdagi yurtdoshimizda mana shunday trak yoki treyler bo'lmasa-chi? Qolaversa, bu yo'nalishda umuman tajribasi bo'lmasa, oddiygina CDL holder bo'lsa, bu holatda qay tarzda unga yordam berishingiz mumkin va o'zi ishga ularni qabul qilasizlarmi? Ha, albatta, bizda yangi CDL holderlarni training programmamiz bor. 4 hafta davomida trener o'tkazilishi mumkin. Undan keyin eng asosiysi ish bilan ta'minlaymiz, traklar bilan ta'minlaymiz. Otabek Mahmudov, Operations and Sales Manager. Hozir biz turgan joy kompaniyaga tegishli bo'lgan parkovka. Aytingchi, ushbu parkovkada nechta truck sig'adi? 150 ta truck bemalol sig'adi. Boshqa shtatlarda ham mana shunday parkovkalar bormi? New Jersey shtatida parkingimiz ham bor. 60 tadan ko'p trucklar sig'adi. Mana sales manager bo'lib bizga shunday bir ma'lumotlarni beringki, aynan AQShdagi vatandoshlarimiz agarda truck sotib olishmoqchi bo'lsa, yangisini, eskisini, qolaversa trucklarni arendaga olishmoqchi bo'lishsa, mana shu yo'nalishda bizga batafsilroq ma'lumot bersangiz. Owner operator xohlovchi driverlar bo'lsa agar, UGL Holding kompaniyamizda
traklarimiz sotuvga bor. Freightliner Volvo'lar. Down payment qo'yib, payment plan qilib sotamiz. Bundan tashqari fleetimizda 400dan ko'p trailerlarimiz bor. Reefer, Driven, Stepdeck, Flatbed, RGN trailerlarimiz bor. Owner operatorlarga shu trailerlardan arendaga beramiz. Chiroyli qilib narxini kelishtirib beramiz. Oybek Rafikov ushbu kompaniyaning dispetcherlar departamentining rahbari. Xo'p, biz UGL Holdingda 48 ta shtatda faoliyat ko'rsatamiz. Mening xususan vazifam bu kompaniyani brokerlar bilan munosabatini yaxshilash, ularni rivojlantirish va shu dispetcherlik sifatini oshirish zimmamga kiradi. 48 ta shtat bu degani, adashmasam, Alyaska va Gavayidan tashqari. Albatta. Va bizning holding Power Only, Reefer, Stepdeck, Flatbed, Driven va Lowboylar bilan shug'ullanadi. Videomizning kulminatsion nuqtasiga yetdik. Illinois shtatidagi UGL Truck Holding kompaniyasining asoschisi va prezidenti. Qolaversa bizning vatandoshimiz Farhod aka Muhsinov mening yonimda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Farhod aka, aynan sizning kompaniyangizda shunday bir truck shop bor ekanki, butun Illinois shtatidagi boshqa truck shoplardan uni asosiy ko'plab farqli tomonlari bor ekan. Qanaqa o'sha tomonlar? Bizada asosan hamma narsa Volvo, Freightliner, Peterbilt, hamma turdagi traklar tuzatiladi. Undan tashqari treylerlar ham tuzatiladi. Track treylerlarda haligi computer diagnostic deysizmi, DPF cleaning, body shopimiz bor. Frame to'g'rilash kerak bo'lsa, frame to'g'rilab beramiz. Track bo'yicha qilinadigan hamma tuzatishlarni biz o'zimiz shopda qilib bilamiz. I kelish bu yerda osonroq, parkovkasi juda katta bu yerni. Kelishda qiynalishmaydi. Yonimizda mana moyka ham bor, o'zimizning moykamiz. Birdan shu yerga kelib, tuzatib, moyka qilib, keyin ish o'zini ish davom etsa bo'ladi. Shu bitta o'zbek milliy taom restorani ham ochib qo'ysiz bo'lar ekan. Yonida bor u ham. Bormi? Qoyil. Amerikada eng hayron qoldirgan qabristonlardan biri men uchun bu uy hayvonlarini Nyu-Yorkdagi qabristonni. Lekin adashmasam bugun Illinois shtatidagi traklarni qabristoniga keldik. Mana shu traklar qabristoni. Biz bu yerda auksiondan aksident bo'lgan, ag'darilgan traklarni sotib olib kelib qo'yamiz. Bu yerda ko'ryapsiz, ancha bir 30 ga yaqin trak turibdi. Hozirgi oxirgi masalan trackingdagi krizisda arzon zapchas kerak hammaga. Eng yaxshi yo'li mana shu hozir. Bu yerdan olib joyiga sразу qo'yib yuboramiz. Hammaga bizga kelgan klientlar uchun ham juda arzon. Ayrim zapchaslar bo'ladi, ish dilerdan ham topib bo'lmaydi, lekin bizning qabristonda bor. Jahongir aka ushbu kompaniyada mexanik bo'lib ishlaydi. Jahongir aka, o'zi xizmat vazifangizga nimalar kiradi? Bizam motoriz biza. Motoriz shu motor remont qilamiz, detalni zapchaslarni almashtiramiz, motor almashtiramiz. Shu motor bilan bo'ladigan hamma ishni qilamiz. Necha yillik tajribaga egasiz? Obshi bir 20 yildan beri, bu yoqqa 2 yildan beri ishlaymiz. Siz aynan motor bo'yicha mexanik bo'la turib Amerikada, qolaversa mana shu kompaniyada qancha oylik olasiz? Shu 10 ming. O'zbek so'midami? Yo'q, dollarda. Dunyoning eng arzon valyutasi Mongoliya tugurkadami? Dollarda. AQSh dollarida. Da. 10 ming. Da. 1 yildami? Oyda. Men jurnalistikada nima qilib yuribman? Omad tilayman. Rahmat. Mana shu 10 ming dollar har oy olayotgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Va'da berganimizdek, videoning oxirida go'zal bizga ushbu kompaniyani Illinois shtatidagi boshqa kompaniyalardan qanaqa asosiy farqi borligini ko'rsatib berishlari kerak edi. Marhamat. Xo'sh, ushbu bizaning kompaniyamizda yakkagina trakvosh bor. Bu boshqa logistika va trakvoshlardan ko'rmaysiz. Odatda trakvoshlar ajralib turadi. Bizaning kompaniyada repair shop, logistika xizmatlari va trakvosh hammasi bir joyda. Bundan tashqari, bizning trakvoshimiz 7 kun haftasida ishlaydi. Ertalab soat 9:00 dan kechki soat 10:00 gacha. Bu degani, pochti vaqtlarimiz yo'q. Pochti degan so'zlaringizdan o'zim o'rganib ketdim. Hurmatli do'stlar, umid qilaman ushbu video sizlarga yoqdi va manfaatli bo'ldi. Va qolaversa, agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, iltimos ushbu kanalga obuna bo'ling va har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda
sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Men dedim Mr. Otabek TV kanalida va Illinois'dagi UGL Holding kompaniyasida ko'rishganda ko'rishguncha.